Assalomu alaykum gruppadoshlar. Bizda bitta semental bor edi, bu sotiladigan. 13 oylik, hali tish yormagan. Buzoqcha hali. Bo'yi 1.30-1.32 chiqyapti. Santimetr. Kilosi kelsangiz 500 kilo plus minus. Ko'ringlar, qiziqarlar bo'lsa. Toza privaznoyi ona qorinda kelib shu yerda tug'ilgan varianti tozasi. Ko'ringlar, ishqibozlari bo'lsa sotamiz xudo xolisa. Narxiga kelsak, narxi 23 million. Ustida gaplashamiz kam ko'stini. Adresimiz Toshkent viloyati Yangiyo'lda. Buqamizni yeyish ishiga javob. To'ydira olsanglar bo'ldi degan variantidan. Hali tish yormagan, hali buzoq tish. Tani joni sog' xudo xolisa, mana ko'ryapsizlar o'zingizlar. Toza privaznoy kelib shu yerda tug'ilgan varianti. 6 oy sigir ham sog'adigan odam bo'lmagandan keyin 6 oy tegida yurgan varianti bu. Sutga to'yib obdon iligi to'lgan varianti bu. Qarab yuraverin. Olib kiraver joyi. Ha, sigirga qo'yib olasan. Ko'ringlar mana. Chiqvozlarimizni sotamiz xudo xolisa.